Assalomu alaykum, hayotimiz quvonchi, fayzu farishtasi bo'lgan muhtarama onaxonlar, hurmatli opa-singillar, sohamizning muhtarama ayollari hamda go'zal qizlari. 8-mart Xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan chin qalbdan qutlash men uchun ulkan sharaf va saodatdir. Barchangizni bugungi bahor va nafosat, go'zallik va latofat bayrami bilan samimiy tabriklayman. Sizlarga dunyodagi eng bebaho boylik, oilaviy baxt-saodat, tinchlik, xotirjamlik, dunyodagi barcha ezguliklar sizga hamnafas bo'lishini tilayman. Qalbingiz doimo bahordek yashnab tursin. Hamisha sog', omon bo'linglar. Aziz va dilbar opa-singillar, sohamizning fidoyi muhtarama ayollari hamda lobar qizlari, barchangizni nafis bahor, muhabbat, go'zallik, latofat va mehr ramzi bo'lgan 8-mart Xalqaro xotin-qizlar bayrami muborak bo'lsin. Sizlarga sihat salomatlik, oilangizda to'kin sochinlik, baxt saodat, shodu xuramlik, sharafli ishlaringizda yangidan yangi zafarlar tilayman. Ayollik baxt, bekalik taxti, onalik martabasi sizlarga hamisha hamroh bo'lsin. Porlab turar yuzlari, surar shirin xayollar. Bayramingiz muborak bugun, aziz ayollar. Sizlar borsiz, so'zimizda sado bor. Sizlar borsiz, ishq aqlida gado bor. Sizlar borsiz, ming bir dardga davo bor. Men oftobga alishmagan ayollar, bayramingiz muborak, aziz ayollar. Bugun hamma xursand, ochiq ko'ngillar, bayramning shodligidan yayraydi dillar. Qalbimizda siz uchun bu atirgullar, bayramingiz muborak, aziz ayollar. Yuzingizdan quvonch ketmasin, bahoriy kayfiyat sizni hech qachon tark etmasin. G'am tashvish qalbingiz chertib o'tmasin. Bayramingiz muborak, aziz ayollar. Baxtimizga omon bo'ling, aziz ayollar. Siz bor uchun fayzlarga to'ldi bu olam. Siz ammam, siz onam, biringiz xolam. O'zbekiston xalqining barcha xotin-qizlari, shu jumladan boshqarmamiz ayollarini yana bir bor bayram bilan tabriklaymiz. Bayramingiz yana bir bor muborak bo'lsin. Bir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Chorlashganda sen kelsang, goh bekor kelsangda, mast davraga bir sarin yil bir tor kelsangda, zor kelsangda, nomardlarga goh xor kelsangda, sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Harir xushbo'y badaningda toshlar izi bor, ko'kragingda egilgan ne boshlar izi bor, quyosh izi kuydirgan quyoshlar izi bor. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. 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 Sen baribir muqaddassan.